Sizlar bilan bugun bambuk turlari va bambuk parvarishi haqida gaplashamiz. Like, podpiskani shunda bosib turinglar. Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Iloji boricha hamma bambuk turidan qo'yishga harakat qildim. Qaranglar, ko'pchilikni berayotgan savoli: bambuk o'zingizlar o'rasizlarmi? Yo'q, biz hech qaysini ekmaymiz. Xitoydan to'g'ri shunaqa keladi. Ikkinchi savol: bambukni perisadka qilish kerakmi o'sib ketsa? Bambuk o'smaydi. Chunki уже o'tdan shtamplangan holatda keladi. Bularni faqat tepasidagi mana shu sochi o'sadi. Keyin shtuchnik bambukimizni, vazada turadigan bambukni suvini aytganimdek 1,5 oy, 2 oyda holatiga qarab, haftada 2 marta emas, almashtirib turamiz. Aktivirovanный uglni bittasini maydalab sepib turamiz profilaktika uchun. Bambukni parvarishi iloji boricha har kuni bu havoda suv sepsanglar, sizlarni kislorod bilan ta'minlaydi va haftada 2 marta xonani yoki bo'lmasam kunning haroratiga qarab mana shu tigidan aylantirib ozgina suv beramiz. Bambukim sarg'ayib qolyapti. Nimadan? Bambuk yo quyoshda qolib ketgan, yo suvsiz qolib ketgan. O'shanga bu o'zi suvda, botqoqlikda o'sadigan suv bo'lgani uchun bu suvni yaxshi ko'radi. Ustidagi toshi ichidan bemalol suv o'tadi. Buni xonalaringizga, bolalarning xonasiga, o'zingizlarning ofisinglarning stoliga qo'yib qo'ysanglar, ham chiroyli, ham kislorodga boy, ham nima deydi, gul endi boshlayotganlar o'stirishga juda ham yaxshi hisoblanadi. Bolalaringlar ham buni qiziqib, kislorodga to'lib, o'zligi parvarish qilishadi va gul sug'orishni, gulni parvarish qilishni, gul sevishni ham o'rganishadi. Agar sizlarga ma'lumotim yoqqan bo'lsa, to'g'ri to'liq berishga harakat qildim. Like, podpiskani bosib, chiroyli kommentariyalarni kutib qolaman. Rahmat.